tumanida turgan ushbu Damas avtomashinasi Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Ziyolilar ko'chasidagi 5-uyning yonida yonib ketgan. Xonadonimga kirsangiz hozir, kechirasiz, kechqurun shunaqangi holatga tushdimki, gaz yo'q. Ikkita goda chinqirab yig'labdi. Nima qilish kerak? Dray gazga bordi. Odamlar sensorlar qilishadi. Siz shahardasiz, siz nima gazingiz shaharniki, yeringiz rayonniki deydi. Hodisa oqibatida piyoda hayoti uchun xavfli bo'lgan og'ir darajadagi tan jarohati olib tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limida vafot etadi. Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin. Qaro Boboyorov o'zining boshqaruvida bo'lgan Malibu rusumli avtomashinani Karmana tuman hududidan o'tuvchi M37 xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan Toshkent-Buxoro yo'nalishida harakatlanib kelayotgan edi. Shu vaqtda chap tomondan o'ng tomonga yo'l qatnov qismining belgilanmagan joyidan kesib o'tayotgan piyoda Achilovni urib yuboradi. Hodisa oqibatida piyoda hayoti uchun xavfli bo'lgan og'ir darajadagi tan jarohati olib tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limida vafot etadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan fuqaro Boboyorov Jonibek Sanoqulovichning harakatlarida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismida ko'rsatilgan jinoyat alomatlari mavjud bo'lganligi sababli unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kabi ko'ngilni xira qiluvchi avtohalokatlarning oldini olishda barchamiz birdek mas'ulmiz. Zero yo'llarda harakatlanishda yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga amal qilsak bas. Aziz Abdurasulova, Umrzoq Muhammadiyev Navoiydan tayyorlandi. Xonadonimga kirsangiz hozir, kechirasiz, kechqurun shunaqangi holatga tushdimki, gaz yo'q. Ikkita goda chinqirab yig'labdi. Nima qilish kerak? Dray gazga bordi. Odamlar sensorlar qilishadi. Siz shahardasiz, siz nima gazingiz shaharniki, yeringiz rayonniki deydi. O'z muammolarini aytayotganlar Namangan tumani G'ayrat mahallasida istiqomat qilishadi. Aholi vakillarini tabiiy gaz yo'qligi, uylarning zax bosayotganligi va yana bir qator muammolar qiynamoqda. Uylarning zax bosishiga asosiy sabab hududdagi katta ariqning anchadan buyon tozalanmagani deya aytilmoqda. Men Hoshimov Rahmonjon, Namangan tuman melarasi bo'limida yetakchi mutaxassis bo'lib ishlayman. Bu hududdagi kollektor zovurlar eski Namangan selxona sistemasiga kirib, 2020 yil dasturiga 55 km rejalashtirilgan. Namangan tumani bo'yicha? Namangan tumani bo'yicha eski Namangan selxona sistemasi bo'yicha loyiha ishlari olib borildi. 2020 yil tenderdan so'ng tozalash, ta'mirlash ishlari olib boriladi. Aholi aytayotgan 4-3 km. O'shani boshlanish qismidan kavlab kelinsa, aholini muammolari yechilib, yer osti suvlari pasayadi. 2015 yilda rayonni aholisini, shaharni kengayishini hisobiga, shahar aholisiga hisobiga o'tdi. Shuni o'tganligini hisobiga o'tdi-da bizga kelib turgan liniyani shahar aholisi egalladi. Oldingi rayon aholisi soldi. Gaz linasini. 19 yil dasturiga asfalt kiritilgan dedi. Gazi kiritilgan dedi. Biz murojaat qildik mahalla komitet raisiga. Hali asfalt to'g'risida, yo gaz to'g'risida, mana tabiiy gaz to'g'risida hech qanaqa gap bo'lganmas ekan. Sayyor nima bo'libdi ekan, qabul bo'libdi ekan, ha. Gaz vaziriga uchradi. Biz vazirga uchrab, uyimizga yetib kelmasimizdan turib, Oblgazdan odam keldi. Kelib aytdi, mana truba manidan o'tgan ekan, anundaq ekan, manundaq ekan deb 3-ta 4-ta rasm qoldida gaz bo'lishi mumkin emas. Nimaga dedim, bizni nerga ko'chamizda bor. Mana ko'chada bor. Nimaga endi bizni o'tamizda yo'q, mana o'tda ko'chada yo'q. 1 metr joyi ulansa gaz bo'ladi-ku bizga, tabiiy gaz bo'ladi. Desa, biz ko'ramiz. Nimaga oldi? Nazoratga oldi dedi. Hali xabar bo'lgani yo'q. Gaz bo'yicha mutasaddi hududga tabiiy gaz yetkazib bera olinmasligini aytdi. Tuman gaz bosh muhandisi Mallabay Kamolxon bo'laman. G'ayrat mahallasida aholidan kelgan murojaatni birgalikda o'rganib turibmiz. Tabiiy gaz so'rashyapti aholi murojaatlarida. 2016 yilda nima sababdan uzilganligi haqida ozgina tushuncha bersangiz. Hozirgi kunda o'sha G'ayrat mahalla fuqarolar yig'inida suv gaz bilan ta'minlanayotgan mahalla fuqarolar yig'iniga kirib, ushbu hudud 2016 yili gaz tabiiy gaz yetib bormagan hududga ajratilib, tarmoqdan uzilgan yetib kelmaganligi sababli hozirgi kunda aholi xonadonlarini 100% suv gaz bilan ta'minlanayotgan. Mahalla raisini idoradan qidirib topa olmadik. Tasvirga olish ishlaridan bir necha kun o'tib bizga xabar keldi. Gaz baloni berilmagan xonadonlarga suyultirilgan gaz yetkazib berilganligi haqida.
Navoiy viloyati Karmana tumani hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lida Buxoro-Navoiy yo'nalishi bo'ylab yuqori tezlikda harakatlanib kelayotgan Nexia 2 rusumli avtomashina inspektor tomonidan to'xtatildi. Avtomashina tegishli tartibda tekshirilganda haydovchi Buxoro viloyati Shofirkon tumanida tug'ilgan fuqaro Norov Axat Ataqulovich ekanligi aniqlandi. Undan spirtli ichimlik hidi anqib turganligi sababli haydovchi tibbiy tekshiruvdan o'tkazildi. Narkologiya dispanserining tibbiy ma'lumotnomasiga ko'ra u mast holatda ekanligi tasdiqlandi. Haydovchiga nisbatan tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydoniga olib ketilgan edi. Oradan vaqt o'tib, haydovchi inspektor Hakimovning oldiga kelib, o'ziga nisbatan to'plangan hujjatlarni ijobiy hal qilish va avtomashinani jarima maydonidan chiqarib berish evaziga 100 AQSh dollari miqdorida pullarni pora tariqasida taklif qiladi. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizlik boshqarmasi Navoiy viloyat bo'yicha bo'limi hamda jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda shu kuni soat 12:30 da Karmana tumani hududida joylashgan jarima maydonchasining binosida haydovchi Nurov yo'l post xizmati inspektori Saftor Hakimovga pora tariqasida jami 100 AQSh dollarini berayotgan vaqtida tezkor tadbir qatnashchilari tomonidan daliliy ashyolar bilan ushlandi. Aziz Abdurasulova, Umurzoq Muhammadiyev Navoiydan tayyorlandi. Men yonida turgan ushbu Damas avtomashinasi Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Ziyolilar ko'chasidagi 5-uyning yonida yonib ketgan. Voqea taxminan soat 10:20larda sodir bo'lgan bo'lib, avtomashina ichida haydovchidan tashqari boshqa yo'lovchi bo'lmagan. Soat 10:22larda kelib tushgan tezkor xabar bo'yicha yong'in xavfsizligi xodimlari 3 daqiqada voqea joyiga yetib kelishgan. Yong'in o'chirish bo'linmalarimiz 3 daqiqa ichida joyiga yetib kelib, yong'in 10:28da, ya'ni 10:28 daqiqa o'tganda o'chirilgan. Kelgusida fuqarolarga tavsiyasi o'tmoqchilikki, gaz yoqilg'isida deylik, harakatlanayotgan avtomobillar o'zini gaz uskunalarini, reduktorlarini, gaz bo'lovlarini o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazish va maxsus servislar tomonidan texnik ko'rikdan iloji bo'lsa mavsum qishki yoki yozgi mavsum kirib kelishdan oldin texnik ko'rikdan o'tkazishsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Avtomashina haydovchisiga hech qanday zarar yetmagan. Yong'in sabablari esa o'rganilmoqda. Umid Olimova, Asilbek Olimov, Nurzodbek Vohidov, Markaziy studiya. Davlat xavfsizlik xizmati hamda majburiy ijro byurosi Farg'ona viloyat boshqarmalari hamkorligida aholiga tabiiy gaz yetkazib berishda barqarorlikni ta'minlash, noqonuniy holatlarni o'z vaqtida oldini olish maqsadida o'tkazilayotgan tadbirlarda insofni unutib qo'yayotgan shaxslar ham uchramoqda va bevosita qonun doirasida ularning harakatlariga chek qo'yish choralari ko'rilyapti. Davlat xavfsizlik xizmati hamda majburiy ijro byurosi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tadbirda aniqlanishicha, Quvasoy shahridagi Cho'lpon nomli mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Quvasoy al-Malik xususiy korxonasiga qarashli ohak ishlab chiqarish sexida amaldagi me'yorlar unutilibdi. Qayd etilishicha, sex 28 oktyabr kuni majburiy ijro byurosi tomonidan aholiga tabiiy gaz yetkazib berish sifatini oshirish maqsadida tarmoqdan ajratilgan. Ammo korxonadagilar kim ham bilardi deyishgan chog'i ruxsatsiz tarmoqqa qayta ulanib olishibdi. 28.9.30.31 keyingi o'choqqa boramiz. Tegishli tartibda olib borilgan hisob-kitoblarga ko'ra tabiiy gazdan noqonuniy foydalanganlik bo'yicha davlatga 61 million 431 ming so'm zarar yetkazilgani aniqlanyapti. Endi uni to'lash kerak. Xalq manfaatiga qaratilgan tadbirlar davom ettirilar ekan. O'zbekiston tumanida joylashgan Ilhom Shukurbaraka nomli yana ohak ishlab chiqarish sexida tabiiy gaz tarmog'iga noqonuniy ulanish bilan bog'liq holat aniqlanyapti. Bu yoqda kimlardir bolalari bilan sovqotayotgan paytda bamayli xotir, tirikchilik uchun ularni tabiiy gazsiz qoldirish insofdan emasdi. Davlatga yetkazilgan zarar 63 million 705 ming so'mni tashkil etmoqda. Insof bo'lmagach baraka qayerda deysiz? Tabiiy gaz ta'minoti bo'yicha gaz idorasi va korxona o'rtasida shartnoma ham yo'q. Uchko'prik tumanida aniqlangan noqonuniy holat yana ohak ishlab chiqarish bilan bog'liq. Yana tabiiy gaz tarmog'iga noqonuniy ulanib olingan. Aholi uchun sovuq haroratli kunlarda tabiiy gazni maromida yetkazib berish choralari ko'rilayotgan bir paytda, ya'ni aynan noyabr oyining o'zida viloyatda 122 ta holatda tabiiy gazdan noqonuniy foydalanilayotgani aniqlangan. Bu xalq mulkiga xiyonat emasmi? O'zingni bil, o'zgani qo'y qabilidagi bu kabi harakatlar esa aholi xonadonlari tabiiy gaz yetkazib berish
zarur bo'lgan ijtimoiy soha obyektlarida bir muncha noqulayliklarni yuzaga kelishiga sabab bo'layotgani hech kimga sir emas. Insofni unutib, barakadan mosvo bo'lganlar harakatiga haqiqiy baho qonun ustuvorligini ta'minlovchi idoralar tomonidan beriladi albatta. Qo'shtepa tumani aholisi uchun davlat xizmatlari ko'rsatuvchi agentlik markazi xodimlari yangi binoda ish boshladi. Markazda bir vaqtning o'zida 20 nafar, bir kunda 500 nafar fuqaroga xizmat ko'rsatish imkoniyati mavjud. Zamonaviy jihozlangan zal, 3 monitorda 130 dan ortiq davlat xizmatlari yuzasidan ma'lumotlar markazga keluvchi fuqarolar uchun taqdim etiladi. Qo'shtepa tuman davlat xizmatlari markazi ushbu hududda ko'p millatli aholiga birdek davlat xizmatlari ko'rsatadi. Hozirgi kunda Farg'ona viloyatimizda bu 8-inchi ochilgan yangi davlat xizmatlari markazining binosi. Bu yil shu yilda oxirigacha yana 5 davlat xizmatlari markazining yangi binosini ochish rejalashtirmoqda. 1926 yilda tashkil topgan Oltiariq tumanida ham davlat xizmatlari ko'rsatish markazi xodimlari yangi manzilda. Tumanda 203 mingdan ortiq aholi bor. Bir kunda 660 nafardan ortiq fuqaroga xizmat ko'rsata oladigan markaz xodimlari bir vaqtda 22 nafar aholi bilan muloqotda bo'lishadi. Kutib turuvchilar uchun sharoit va bu markazda namunaviy tarzda sinovdan o'tkazilayotgan ushbu qurilma. Bu yangi texnika elektron imzoni qayd etish uchun kerak bo'ladi. Usmonjon Qodirov, Diyorbek Usmonov, Farg'onadan maxsus.